Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bizlar hozirda Oklahoma shahridamiz. Butun Amerikaning eng markaziy nuqtalaridan biri. Va bu yerda nafaqatgina bizni vatandoshlarimiz, balki vatandoshlarimizning to'ylarini bemalol bir yerga tomosha qilish mumkin. Marhamat, Mavlojondan shu yerda. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Baxtiyorjon va Anora xonim. Biz hozirda to'ygidamiz, xudo xolasa. Kuyov jo'ralar mana shu tayyor, keliniga ham tayyor, ota-onalar tayyor. Assalomu alaykum. Juda baxtlisiz. Sizlar asli Andijondan, to'g'rimi? Biz Andijondan, Andijon shahridan o'zidan. Bugun to'g'ri, farzand ko'rarkan, uni baxtli bo'ladi. Albatta, to'y qilishni kuniga kuyib qo'yadi. Shunaqa. Mana bugun shu kun orzularimiz ushalgan ekan. Kelyapti. Farzandlarimga baxt tilayman. Doimo bir-birlarini mehr bilan, sevib-sevib, uzoq umr ko'rib, sihat salomatchilikda ko'pgina farzandlarni ota-onasi bo'lishini tilayman. Hayotda o'z o'rnini topsin, o'qishlarini bitirib, haqiqiy mutaxassis bo'lib yetishishini tilab qolaman. Rahmat. Qurbat bilan kuyov bolani, Baxtiyorjonni onajonisi Manzur. Kelin kuyovlar har to'yxonaga ketishadi. Mana qana qilib Markaziy Amerikada, Oklahoma shtatida, poytaxti Oklahoma City'da o'zbekona to'y bo'lishini ko'rishingiz mumkin. Agarda mana shu videoni oxirigacha tomosha qilsangiz. Baxtli, xotirjamlik bo'lsin. Do'stlar, baxtli bo'lsin. Va doim islomda bo'lsin. Qiyomatga qadar hamma islomdan chiqib ketmasligiga doim bizni nasib qildi. Va xonadonida islom bo'lib o'chmasin hech qachon. O'zingizdagi robbilarimiz rahmatini topib, assalotu vassalom ala rasulih Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Demak, kelin kuyovlar mana shunday mahalla, demak, kuyov shu mahallada turadi. Kelin Kaliforniya shtatidan, kuyov bola Oklahoma bilan yuring. Mana bu yerda ham bizlarni vatandoshlar yashashadi. Marhamat. Mana bu mini o'zbekcha mahalla desa ham bo'ladi. Hozirda esa kelin kuyovlar mana shu limuzinga o'tirishadi. Va to'yxonaga ketishadi. Mana marhamat. Bu yerda demak mahallani ichi bu alohida davlat ichidagi davlat desa ham bo'ladi. Chunki butun mahallani atrofida demak panjara, bu yerga agar bu yerda yashamayotgan bo'lsangiz bu yoqqa kirish umuman kira olmaysiz. Bu yerga kiraman desa ham albatta bu yerda yashayotgan insonlarni ruxsati bilan o'shalarni demak maxsus bir o'sha knopkani bosib qo'yadi, keyin kira olasizlar. Mana shunaqangi city town desa ham bo'ladi. Buni oldin aytib o'tganimdek, butun Amerikani eng markazi, 90-chi yillargacha bu yer Oklahoma antisanitariya va jinoyatchilikni markazi edi. Lekin 90-chi yildan keyin bu yerni gubernatori ushbu joyga yaxshi ishlov bergan, yaxshi sarmoya bergan va qonunchilikni qattiqroq qilib qo'ygan. Natijada hozirda butun Amerika Qo'shma Shtatlarida neft, qolaversa ilmiy tadqiqotlar bo'yicha bu markaz deb hisoblanadi. Butun Amerika Qo'shma Shtatlarida Stanforddan keyin neft bo'yicha 4-chi o'rinda eng zo'r universitet shu yerda joylashgan. Yosh bolalarni rak kasalligini oldini olish bo'yicha institut eng zo'ri mana shu yerda joylashgan. Va qolaversa eng asosiy neftchi skvajinari ham mana shu yerda Oklahomada joylashgan. Demak, mana ko'rib turibmiz, kelin yangilar kirib ketishyapti. Mana haqiqiy gentleman bo'lib kuyov bola Baxtiyorjon turibdi. Andijonli va qolaversa butun o'zbekistonli vatandoshlarimizga nima deyolgan bo'lardingiz? Mana shu yerda Amerikada siz uylanyapsiz. Tezroq uylaninglar yoshlar. Bu manimcha menga atalgan gap bo'ldi shekilli. Hech qisi yo'q. Rahmat sizga. Baxtli bo'ling. Bugun xudo xolasa to'yingizda bo'lasiz. Rahmat sizga. Demak, hurmatli do'stlar, mana shu videoni oxirigacha ko'ramiz va butun to'y jarayoni qanaqa qilib o'tganini birgalikda tomosha qilamiz. Ketdik. Kirvin Hilton Hotel bu yerda Oklahomada eng qadimgi otellardan biri deb hisoblanadi. Aynan shu otelning ichida 2-chi qavatda restoran bor va to'y shu yerda bo'ladi. Yes.
Yerde demek ki restoranı kuramız. Toy çiste Amerikanski formatta. Kotteymez tahminen 50 kişilik toy. Çünkü bu da Özbekistan'a hocam 200-300-700 adam var. 50 kişi. Amerika standartı aynen şuna kadar sapınladı. Yani bu yerge bunu aldı size kursu kendim. Kana kalıp Amerika'da toy ötküzlerdi. Yani hazır Özbekistan'da şuna kopa geldim. Şu sefer kurgarım. Borgen payetimde yani taklif normalar mahsus bo'ladi. Har bir odamga va o'shira bo'yicha kirib kelishadi. Shuning uchun o'sha kirib borishingizda ham o'sha odamlar kutib oladi sizni, ismingizga qarab qaysi stolda o'tirishingizni ular aytib berishadi. Ya'ni har ehtimolga qarshi katta xolangizni, kichkina xolangizni, qo'shningizni, qo'shningizni o'rtog'ini, qo'shningizni jiyanni ham olib kelmaysiz. Menimcha bu yaxshi odat yoki yo'qmi? Kommentariyalarda kutib qolaman javob. Ketdik. İkinci kavat kem çıktık. Merhaba. Arkadaşlar. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Rahmat. Hadi işte yakışı mı? Gittik. Taşmasam Q&A yapın dostlar. Ha? Şundan. Andijon yig'imasi hozirda bu yerda to'y bilsa har bir viloyatda o'zini urf-odatlari bor. O'zini o'sha spesifik momentlari bor aynan to'yda. Bugungi to'y Andijoncha. Oklahomada Andijoncha to'y. Qolay yaxshimisiz? Otabeylardan yomoni chiqmagan. Mana men siz nomingizdan hamma tabriklarni kutib turamiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Xo'p. Bu demak, adashmasam kiyo bo'ladi. Hozir Otabey aka hozir 2 minutda telefon qilib yuboraman. Maylimi? Mana shu liniyada siz ham hozir. Hozir. Mehmonlar kelishib ko'rishaman. Merhaba Hamad, bana şunun dakika demek ki restoranda toy bolu batardı, ket ki işgari gel. Adı bu boşlanışı, boşlanışı, hali bir kolay gelişi, hali anca bor. Bana kurup kurup size, stol kat demez bana. 4-5-6, tahminen 50 kişidir. So you are a DJ? Yes. For tonight? Yes, sir. Nice. I'm an MC. All right. We're going to work together. Yes, sir. Thank you. My pleasure. Right here. Here you go. Oh, that's my microphone. One up is mute. Okay. All the way up is on. Okay. Check. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. I'll check it a little bit later, okay? No problem. Okay, I think it's a very good sound. Thank you. You want to walk that way and get a little, I can adjust your... I will in 5 minutes. Oh, sure, yeah. No problem. Hey, no problem. Good meeting. Good to meet you. Good to meet you. Mana kelin kuyovlar bu yerda o'tiradi. Bu ayniqsa, mana shu narsani birinchi marta ko'rganman. Kelin kuyov o'tiradi va albatta o'zlarini guvohlab ham o'tiradi. Bu juda ham chiroyli an'ana deb hisoblayman. Bu yerda aynan shunaqa an'anani sal turib ko'ramiz. Demek to'y boshlanishiga sanoqli demak soatlar qoldi desam bo'ladi. Va xudo xolisa to'ydan ham bir parcha sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, dobrый вечер, уважаемые дамы и господа. Good evening, ladies and gentlemen. По репетиции после таких слов должны быть аплодисменты.
репетировали буквально очень много раз. Хурматли мехмонлар, бугун 26 апрель. Оклахома шахтини пойтахти, Оклахома Ситида, жуда чиройли вусол оқшомида барчамиз қатнашиб туримиз. Бахтиёрҷон ҳамда Анораханларни вусол оқшомларида. Шунинг учун ҳозирда келинки уларни биргаликда кутиб оламиз, лекин бундан олдин барча гапларни ингли тилида эшитиб оламиз. Dear ladies and gentlemen, it is my great privilege to welcome you all to the very special day for Mr. B, who is Bakhtiyarjan, and Lady Anora, who is Anorahan. And I think it's not just the wedding day for them, that's the first day of joint love, happiness, like, harmony, and of course, understanding for the many years to come. Dear ladies and gentlemen, please put your hands together and show your appreciation for the king and the queen of this wedding, Mr. B, Bakhtiyarjan and Anorahan. Chiroyli duoga va yor-yor qilib kelinki yo'llarni o'qib ketamiz. Kelishdikmi? Marhamat, Manzura opa. Fazina opa, onajonlarimizdan duo. O'zbek qayerda bo'lishi qat'iy nazar, Amerikadami, Afrikadami, Oydami, albatta har ishni duo bilan boshlaydi va albatta duo bilan tugatadi. Marhamat. Mana og'zimlarni bilan opadek bo'lib yashashlikni nasib etsin. Biz bo'lsa ularni doimo duo qilib o'tirishlikni nasib etsin. Sog'lik, yana bir omon, baxt, turkin sochimlik va hayotini doimo bir-biriga to'ldirib yashashlikni Alloh nasib etsin. Hamma mana shu kelganlarda ham xonadonlarda tinchlik, faiz barokatlar bo'lsin. Hammalarga rahmat, ayniqsa otabekka sizga ham rahmat, tanajoningiz sog' bo'lsin. Hamisha shunaqa kunlar sizga doim nasib qilib yuraversin. Amin. Mashhurki yoshlarga baxtini bersin, baxtiga qo'shib baxtini bersin. Doim o'g'li, juvonli bo'lishiga hammamizga nasib qilsin. Katta rahmat, Manzura opa, Majnun opa, sog' bo'linglar. Bir kishi kelganim bor. То есть, что он, причина, что это мехмонлармис. Гости спросили, как может американец диджей работать на узбекской свадьбе и ставить узбекские песни? Может, если постарается. А я думаю, он заслуживает аплодисменты. Please give your applause to our... Thank you very much. It's great pleasure to work with you. And I know you are the first time at the Uzbek wedding, and I hope you enjoy and you work really well with the all Uzbek pop music. Hurmatli mehmonlar, Xudo xolisa 9 kundan keyin mana shu yerda Oklahoma shtatining markazida beshik to'yladi. Ko'rishganda ko'rishguncha.